Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun, xudo xohlasa, arzon, sifatli narxlarda Ramazonga aksiya narxlarda qilib berdik. Bomba qilib bomba, xudo xohlasa. Komplektimizni ko'rsatib qo'yasiz. 12 talik, sifatlari a'lo darajada tiqqan. Bu komplektimizni fasonlarini ko'rib qo'yinglar. Fasonlari parlament fasonda bo'lgan, oldinlar chesterli holatda tayyorlab berganmiz. Yog'ochga e'tibor qilasizlar. Yog'ochlar российский листва yog'och ishlab berganmiz. Сиденья siga 9 sm мочалка lar qo'yib berganmiz. Orqa qismlari xuddi shunaqangi брошка li holatda, pardali holatda ishlangan. Xon taxtamiz razmerlari uzunligi 2.75 ga, eniga 1.10. Bemalol o'zini ham pastxon holatda ishlatsanglar bo'ladi. Narxi aksiya 3 million 400 ming so'm sizlar uchun. Bu komplektimizni Buxoro Qorako'lga tayyorlab berganmiz. Keyingi sherigi ham bor. Bu komplektimiz ham ikkovi bitta joyga ketyapti. Bunimiz ham Buxoro Qorako'lga tayyorladik. Faqat bu komplektimiz 20 talik komplekt. Xon taxtalarini aytib o'tib ketamiz. Xon taxtalari 4 ta tumbalar bilan qilib berganmiz. Xon taxtamiz uzunligi 5 metrga, eniga 1.20 holatda bo'lgan. Bu komplektimizni stullarga e'tibor qilasizlar. Stullari fasonlar parlament fason, ranglari aytib o'tganimizdek шампан цвет, oldinlar chesterli holatda, orqa qismlari pardali holatda bo'lgan 20 talik komplekt. Narxi buniki ham aksiya 6 million so'm, hech qayerda bo'lmagan 6 million so'm bo'ladi. Faqat bizda, faqat aloqaga chiqasizlar, arzon, sifatli narxlarda xarid qilishlar mumkin.